Assalomu alaykum, hurmatli talabalar va ota-onalar. Onlayn uchrashuv tashkil topgan munosabatidan juda ham xursandman va aytib o'tmoqchimanki, birinchi kurs talabalarini jamoamiz nomidan va rahbariyatimiz nomidan hamma birinchi kurs talabalarini to'g'ri tanlov qilganligi munosabati bilan tabriklayman. Hozir qisqacha bugungi suhbatimizni kun tartibi bilan tanishtirib o'taman. Institut tarixi, institutimizning huquqiy asoslari, institutning rahbariyati haqida ma'lumot va institutni ichki tartib qoidalari bilan tanishtiraman. Ta'lim yo'nalish rahbariyatlari va institutda o'quv jarayonlari, kredit modul tizimi va talabalarni qayerga murojaat qilishlari, qanaqa o'quv jarayonlarida qiziqarli savollari bo'lsa, ularga hammasiga birma-bir javob berib o'taman. Demak, institutimiz tarixini o'tilgan yuqorida aytib o'tilgan hamkasblarimiz Koreyada O'zbek biznes forum doirasida imzolangan memorandum asosiga tashkil qilingan 2018 yil 24-yil sanasida Toshkent shahridagi Yoju texnik instituti O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasi tomonidan taqdim etilgan. Yuqorida aytib o'tilgandek, mana ekranda ko'rib turganingizdek, hamma hujjatlar keyin ham ko'rib chiqishingiz mumkin. Toshkent shahridagi Yoju texnika institutini rahbariyatlari bilan hozir tanishtirib o'taman. Hurmatli rektorimiz Jumpalat Shamuradovich Xudoybergenov va o'quv ishlari bo'yicha prorektor Jo Byong-ryo, professor Koreyadan tashrif buyurganlar va innovatsion va ilmiy bo'yicha prorektor Jamshid Kaniyev, moliyaviy menejer Sharifboy Badalov janoblari bo'ladilar va konsultant prorektor Sarvar Xaliqov janoblari. Mana ko'rib turganingizda ekranda liboslar dizayni ta'lim yo'nalishi rahbari lavozimida ish faoliyatimni olib boryapman. Talabalar uchun soat 15:00 dan 16:00 gacha har kuni barcha qiziqtirgan savollar bo'lsa, men javob bera olaman. Va ota-onalar uchun faqatgina juma kuni 2 dan 4 gacha ular uchun vaqt ajratilgan. Ko'rib turganingizdek, ofis telefon raqamlari, mobil telefonlari va email pochtalarimga ham yozishingiz mumkin. Bu yo'nalish haqida sizlarga qisqacha aytib o'tib ketmoqchiman. Bu yil ikkinchi kurs talabalarimiz, demak, 2 yil bo'ldi shu yo'nalish ochilganiga. Bu yo'nalish juda ham qiziqarli va ijodlarga boy va o'zlarini barcha iqtidorlarini ko'rsatishlari mumkin. Demak, mana yana bu ekranda ko'rib turganingizdek, Yoju texnika institutini bakalavr ta'lim yo'nalishlari ketma-ketlikda ko'rsatilgan. Va mana kafedralar nomi va kafedra mudirlarining ism familiyalari yana ko'rib chiqishingiz mumkin. Mana hozir ichki tartib qoidalari haqida qisqacha tushuntirib, ko'rsatib o'tib ketaman. Yana bir ichki tartib qoidalariga e'tiboringizni qaratishingizni so'rab qolaman. Talaba
o'zini o'quv reja dasturlari bo'yicha o'zlarini shu ijod bir yil davomida ijod qilingan ishlarini ko'rgazmalarini tashkil qilinadi. Bu libos dizayn yo'nalishida ikkita semestr mobaynida birinchi semestrda o'zlarini chizgan eskizlari va yaratgan o'zlarini qiziqarli matodan yasalgan yokida o'zlarini ijodlari bo'yicha sumkalar, aksessuarlar va ularni masalan o'zlarini logotiplari yokida o'zlarini qilingan ijodiy rasm chizgan ishlari, natyurmortlar ishlarini prosmotr mobaynida ishlarini prosmotr bu ya'ni ko'rgazma asosida o'qituvchilar tomonidan baholanadi. Demak, birinchi tasdiqlangan o'quv rejasi va dasturida muvofiq ta'lim olishlari, o'rnatilgan tartibda qo'shimcha ta'lim xizmatlari olishlari va institut, kutubxona va innovatsion fondlari o'quv tarbiyaviy jarayon bilan bog'liq tadbirlar doirasi o'quv ilmiy va boshqa xizmatlari bepul foydalanishlari mumkin. Masalan, koreys tili bo'yicha, ingliz tili bo'yicha TOEIC va IELTS'ga tayyorlanishlari mumkin. Demak, liboslar dizayni yo'nalishida o'zimizni laboratoriyalarimiz tashkil topgan. Laboratoriyalarimizdan birida tikuv mashinalari va texnik dazmol kerakli shu dizaynerlarga o'quv auditoriyalar tashkil topilgan. Ikkinchi laboratoriyamiz bu qalam tasvir va rang tasvir xonasi bo'lib, bu ijod qilishga talabalarning o'zini bor iqtidorini ko'rsatish uchun juda ham yaxshi imkoniyat berilgan. Va tegishli yo'nalish rahbarlari bilan kelishgan holda o'qishdan bo'sh vaqtlarda yo'nalishlariga mos tashkilotlarga borish mumkin yokida amaliy muzeylar va dizayner bilan har xil master-klasslar o'tkaziladi va o'zimizni qilgan ishlarimizni yil davomida liboslar bo'yicha pokazlar uyushtiriladi, ya'ni bu defile deyiladi. O'tgan yili birinchi kurslar o'zlarini loyihalari bilan, ya'ni liboslar kolleksiyasi bilan sport uslubida imtihon tariqasida ko'rgazma o'tkazildi. Ularda juda ham iqtidorli talabalar yaxshi ishlangan eskizlari va o'zlarini ijodlarini chiroyli ko'rsatganlari uchun yaxshi baholar bilan baholandi. Demak, talabalarning majburiyatlari. Ta'lim olishda tanlangan yo'nalish mutaxassislik bo'yicha ta'lim dasturini o'zlashtirish uchun barcha talabalarning bajarishlari. Demak, qilingan ishlari bo'yicha eskizlar chizilgani bo'ladimi? For eskizlar o'z vaqtida topshirishlari shart. O'quv mashg'ulotlariga qatnashishlari va o'quv reja asosida ko'zda tutilgan barcha topshiriqlarini, masalan, o'z vaqtida bajarmasdan kechikib bajarsalar, u qilingan ishlari yaxshi baholar olinmaydi. Shuni munosabati bilan o'z vaqtida ishlarni topshirishlarni, o'z vaqtida aktiv o'qishlarni tavsiya qilib qolaman. Va laboratoriyada olim bo'linadigan ishlar bo'yicha yana bir taklifni aytaman.
darsdan tashqari ham o'zingizlar bemalol shu laboratoriyada ijodingizni davom ettirishingiz mumkin. Vaqt chegaralanmagan. Chunki ijodkor inson uchun vaqt ahamiyatga ega emas. Masalan, ijod qilishga masalan kayfiyati bo'lib qolsa, juda ham qiziqib ketadi. Qanaqa vaqt o'tganini bilmay qolishi mumkin. Bunaqa holatlar ko'p talabalarda kuzatganmiz. Va yana o'quv binosida, shuningdek ko'chada va jamoat joylarida intizomni va ozoda bo'lishlikni sizlardan iltimos qilib qolaman. Chunki institutimiz juda ham chiroyli, juda ham biz uchun va talabalar uchun qulay sharoitlarni yaratib qo'ygan. Va professor, o'qituvchilar, institut rahbariyati xonalarga kirgan paytlarida o'rnidan turib salomlashishlarini so'rab qolaman. Bu juda ham hurmat belgisi hisoblanadi. Va tozalikka ham ahamiyat berishingizni istab qolardim, chunki bu narsa juda ham sanitariya gigiyenaga juda ham foydasi katta. Masalan, talaba kasal bo'lib qolsa, o'zini belgilangan shakldagi tibbiy ma'lumotnasi bilan dekan, ya'ni yo'nalish rahbariga taqdim etishlari kerak bo'ladi. Yana mana ekranda ko'rib turganingizdek, ichki tartib qoidalarimizdan biri o'quv jarayoni bizda kredit tizimi asosida tashkil etilgan. Yuqorida barcha xodimlarimiz kredit tizimi haqida, modul tizimi haqida va Zoom tizimlari haqida o'quv jarayon qanday olib borishlarini aytib o'tishdi. Bizda shu prosmotr yana bir bor aytib o'tmoqchiman. Prosmotr deganda shu o'zingizlarni qilgan ijodiy ishlaringizni demak ko'rgazma qilinadi. Ko'rgazmada maneken yokida planshet yokida malbert anjomlardan foydalanishingiz mumkin, chunki qilingan ishlaringiz tugatilgan ish hisoblanadi. Demak, o'quv yilida 34 haftani tashkil etadi, bir semestr 17 hafta. Modul tizimida mana ko'rib turganingizdek ekranda o'qitishni uzviy bog'liqlarga modullarni o'zlashtirish uchun talabalarni zarur bo'lgan o'quv yuklamasini o'lchash va birligi sifatida modulni o'qitish texnologiyalari va kreditlarning birligiga asoslangan o'quv jarayonini tashkil etish tizimidir. Mana ko'rib turganingizdek, modul o'quv platformasini shakli har bitta talaba uchun pochta ochiladi. Shu pochta orqali modul tizimiga biriktiriladi talaba. Har bir talaba o'zini qilgan ishlarini va o'qituvchini yuklatilgan ishlarini ko'rishi mumkin. Demak, Zoom platformasini ko'rib turganingizdek, telefon yoki kompyuteringizga yuklab olishingiz mumkin. Juda ham hozirgi kunda onlayn darslarimiz uchun o'quv ta'limida Zoom yaxshi yordam beryapti. Bir uzr. Diqqat, yana bir bor aytishim mumkin. Talabalarning bilimlarini baholash tizimi fan uchun belgilangan umumiy soat 20%dan ortiq sababsiz dars qoldirilgan talaba yakuniy imtihonga kiritilmaydi. Ya'ni e'tiborsizlikdan bu narsani qoldirmasligini so'rab qolaman. Yakuniy imtihonda uzrli sabablarsiz ishtirok etmaslik, tegishli fan bo'yicha qoniqarsiz baho fail olganda tenglashtiriladi.
Qoniqarsiz baho bu talabalarni fan bo'yicha bir marta qayta topshirish yana imkoniyati beriladi. Qayta topshirish oralig'i eng kamida bir hafta tashkil etiladi. Tegishli fan bo'yicha 3 marta qayta topshirgan topshirishdan o'tmagan hollarda tegishli fan bo'yicha qaytadan o'qish uchun asosiy kontrakt summasi alohida haq to'lanadi. Buning uchun buxgalteriya xodimlari sizlarga yana tushuntirib o'tishadi. Qayta o'qish narxi fanni davomligi shu kredit soniga qarab to'lov shu kontrakt summasiga ko'ra belgilanadi. Yana bir bor 2020-yil 2021 o'quv yilida institutimizdagi quyidagi talabalarni grant sohibasiga aylanganlar ro'yxatini ko'rib turibsiz. Bu demak, o'qishda yutuqlar uchun rag'batlantirish. 1 yil davomida shu talaba o'zini mahoratini, o'zini ijodlarini ko'rsatgan holda darslarda aktiv qatnashganlari uchun institutimiz tomonidan ajratilgan grantlar boblarini ko'rib turibsiz, grantlar ajratilgan. Demak, to'lov shartnomasiga nisbatan chegirmalar berish. Minnatdorchilik e'lon qilish, faxriy yorliq bilan taqdirlash, qimmatbaho sovg'a bilan mukofotlash. Rag'batlantiruvchi to'lovlar berish, bir martalik alohida stipendiyalar belgilash. Tanlov g'olibi unvonni berish va boshqalar. Demak, bizning yo'nalishimizda chiroyli pokaz bilan, o'zini ijodiy liboslari bilan qatnashgan talabalarga alohida institut tarafidan qimmatbaho sovg'a bilan mukofotlanish belgilangan. Demak, har bitta talabani qo'lida imkoniyati bor, yaxshi o'qib, o'zini yaxshi ijodlari bilan o'zlarini shu 4 yil mobaynida ko'rsatib, o'zlarini liboslarini hech kimga o'xshamagan noananaviy antiqa liboslarini yaratish bu har bitta talabani o'ziga bog'liq. Demak, mana grantlar asosida ko'rib turganingizdek hamma yo'nalishlarni talabalari ishtirok etishgan. Shu munosabat bilan men yo'nalish rahbari tarafidan 2-chi kurs talabalari grant asosida 2 talaba yutib oldi. Ularni ham alohida tabriklab o'taman. Va talabalarni yana o'quv intizomini buzganlikda o'zini o'zi javobgarlikni his qilish bo'yicha mana ko'rib turibsizlar, ogohlantirish, hayfsan institut talabalarini safidan chetlashtiriladi. Demak, bir-biriga behurmatsizlik, o'qituvchilarga nisbatan qanaqadir behurmatlik qilgan talabalarni ogohlantirish orqali chora-tadbir ko'riladi. Yana bu narsaga e'tibor qaratishingizni so'rab qolaman. Talabalar safidan chetlashtirish va tiklash ta'limni boshqa yo'nalishga ko'chirish tartibi. Demak, talaba o'z xohishiga ko'ra boshqa oliy o'quv yurtiga o'qishga ko'chirish maqsadida ketmoqchi bo'lsa, har doim buyruq asosida boshqa institutga ko'chiriladi. Talaba salomatligi tufayli tibbiy komissiya ma'lumotnomasi asosida ham talabani chetlashtirish mumkin. Demak, talaba uchun belgilangan to'lovni o'z vaqtida amalga oshirmaganligi sababli ham talaba chetlashtiriladi. Mana yana ko'rib turganingizdek, institut bilan bir oy besabab aloqasini uzganligi uchun ham talaba safidan chetlashtiriladi. Demak,
Bizlarni fanlarimiz bo'yicha qisqacha yana tanishtirib o'taman. Amaliy fanlarimiz demak, bu loyiha fani, liboslar dizayn kompozitsiyasi va birinchi semestrda o'tiladigan rang tasvir va qalam tasvir fanlari bo'ladi. Bu fanlar kredit tizimida barcha kanallarimizda e'lon qilinadi. Demak, bu amaliy fanlarimiz ijodiy ilhomlantirishga va shu talaba bilan qiziqarli darslarni olib borishda va ularni ijodiy manbalarini to'liq to'ldirishda katta yordam beradi. Kelajakda katta dizayner bo'lishlari uchun, kelajakda o'zlarini brendlarini ochib, logotiplari bo'yicha o'zlarini ijodlarini ko'rsatib, reklama bo'yicha ham o'z ijodlarini ham qilishlari mumkin. Demak, liboslar dizayn yo'nalishida dizaynerlarimiz o'zlari xohlagan kolleksiyalarini va o'zlari ijod qilgan ishlarini konkurslar asosida bemalol o'zlarini ko'rsatishlari mumkin. Mana bu ham Zoom shaklidagi platforma. Demak, Toshkent shahridagi Yoju texnika instituti rasmiy sayt va Telegram kanallari ko'rsatilgan. Har bitta saytda dars mashg'ulotlari va o'quv tizimida bo'layotgan yangiliklar, kun tartiblari, o'tkaziladigan imtihonlar va dars jadvallari shu kanal orqali xabarlar berib boriladi. Marketing to'lov shartnomasini elektron olish hamda buxgalteriya bilan bog'liq bo'lgan barcha savol-javoblaringiz ham murojaat qilishingiz mumkin. Mana bu ekranda ko'rib turganingizdek o'quv yili kalendari. Talabalarning bilimlarini baholash tizimi. Demak, fail olgan talaba bu degani bu fanni yopmadi degani hisoblanadi. Demak, 20 ball, 30 ball, 50 ball. Demak, bu birinchi semestr davomida topshiriqlarni bajarish va darslarni faol ishtirok etish uchun 20 ball beriladi va oraliq nazorat 30 ball beriladi, yakuniy nazorat 50 ball beriladi. Ko'rib turganingizdek, ballar to'plamini hisoblab chiqilgan ko'rinishi. Mana o'quv mashg'ulotlarini tashkil etish tartibi va dam olish vaqtlari. O'quv yili 19 oktyabrdan boshlanadi va ta'lim yo'nalishlari o'quv rejasiga muvofiq tugaydi. Demak, o'quv yili 34 haftani tashkil etadi, 17 bir semestr, 17 hafta. O'quv jarayoni kredit tizimida tashkil etilgan va 140-160 kreditni o'zlashtirish kerak har bir talaba. Har bir semestr uchun 15-24 kredit ajratilgan. Xabaringiz bor, offline uchrashuv institutimizda tashkil qilindi. Shunda o'zlar talabalar institut hayoti va institut o'qituvchilari bilan, laboratoriyalar bilan tanishtirdilar va birinchi kurs talabalari va ikkinchi kurs talabalari bir-birlari bilan tanishuv va suhbat olib borishdi. Juda ham qiziqarli bo'ldi.
Men yana bir narsani eslatib o'tmoqchi edim. Institut binolarida yurish-turish tartibi. Demak, bu forma. Forma erkin bizda berilgan, chiroyli, o'zingizga yarashgan kiyim kiyib kelishingiz mumkin. Va har bir talabaga ID karta beriladi. Shu ID karta bilan talabalarni kelgani va ketgani ko'rinib turadi. Hozirgi kunda liboslar dizayni yo'nalishi juda ham ommaga kirgan, chunki bu liboslar dizayn yo'nalishiga qiziquvchan talabalar va juda ham soni ko'payib bormoqda, chunki jamiyatimizga, O'zbekistonimizga milliy shu urfda o'zlarini liboslarini yanada ko'rsatish imkoniyati berilgan shu yo'nalish ta'limida. Demak, institutda bizning institutimizda talabalarining bilimlarini modul tizimi orqali e'lon qilinadi va talabalarning shu ishlarini platforma sifatida prosmotrlarni fayl qilib shu modul tizimiga joylashtiriladi. Yaqinda o'zingizlar institutimizning tarixini kuzatib borgan bo'lsangizlar, shu munosabat bilan o'tgan yili shu fashion design yo'nalish talabalari o'zlarini ijodiy ishlari bilan ko'rgazma tashkil qilishgan edi. Shunda ular o'zlarini tashkil qilingan ishlaridan faxrlanib, juda ham o'zlariga kerakli, foydali tajriba olganlar. Qanaqadir savollaringiz bo'lsa, marhamat berishingiz mumkin. Yana bir bor eslatib o'tmoqchiman, talabalar, hurmatli talabalar. Har birta shu ko'rsatilgan saytlarimizga a'zo bo'lishingizni so'rab qolaman. Shu rasmiy sayt orqali hamma ma'lumotlarni bilishingiz mumkin. Yangi o'quv ta'lim bo'yicha keyingi haftada uje e'lon qilinadi. Qaysi guruhlarga bo'linganingiz va qaysi soatlarda darsingiz bo'lishi. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Yangi o'quv yilida ko'rishguncha.